Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz yana bir bezak qilamiz. Bu bezak zalimizni bezatadi. Polkam bor, o'sha polkani bezatamiz. Bu yerda deyarli hamma narsa dollar trina narsalari. Mana bunaqa ikkita narsa asosiy bezagimiz bu. Bunaqa narsa ishlatamiz. Bunaqa tayoqchalardan ishlatamiz. Bu kraskadan ishlatamiz. Tillarang kraskadan. Yopishtiriladigan aboy, bu ham dollar trida bor. Bu yog'ochdan biz to'rburchak narsa yasaymiz. Bu ham dollar trida bor va har doimgidek pistolet klei. Unda boshlaymiz. Birinchi o'rinda biz bularni bu tayoqchalarga yopishtirib chiqamiz. Birinchi biz buni bunga yopishtirib olamiz. Pistolet klei yordamida. Mana buni yopishtirib oldik. Endi buni yopishtiramiz. Mana biz buni yopishtirib oldik pistolet klei yordamida. Endi buni oltin rangga bo'yab olamiz. Tayoqchasi bilan birga. Mana endi bu tarafi quridi. Endi ikkinchi tarafiga o'girib, u tarafini ham sef olamiz. Mana endi shu yog'ochlar bilan tagini yasab olamiz. Mana to'rburchak qilib yasab oldik. Endi buni aboy bilan qoplaymiz. Mana tagini ham qilib oldik. Mana endi ikkalasining o'rtasini drill bilan teshib chiqamiz. Biz hozir buni o'rtasini topib olamiz va chizib olamiz. Shu dumaloqni keyin teshamiz. Mana buni teshib oldik. Endi shuni o'rtasiga klei qilib, noqib yopishtiramiz. Mana biz bo'yab oldik. Oltin rangga ko'rinishi yaltirab turibdi. Endi biz buni bunga joylashtirib, yopishtirib chiqamiz. Mana endi ikkinchisini ham shunday qilib yopishtirib olamiz. Mana men bu bezagimni ham tugatib bo'ldim. Yaltirab, chiroyli tovlanib turibdi. Bu zalimdagi tokchalarimni bezagi bo'ladi. Keyingi videomni ham yana
bir zalimi topchasiga bezak qilmoqchiman. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, videomni kuzatib boringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.